کمچلی یوغلیگه کمچلیگه گنه موشنه کمچلی یوغلیگه خب نیچ میلی هم سکه منه از آرخه طرفت نبر کرسه دلی منه موشنه قومده بعده خب منه بگنگ موشنه لچه دیگه این ینگی سکه 2018 که 19 اگه نویبر آیه ده چکنه گن بول خب استمجا آبونه چلرگه سکیت گن بار اکه Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar, sizlar bilan Rustamjon. Bugun biz mana ko'rib turganingizdek chiroyli Damas ichida o'tirib, Damas narxlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz va bugungi dasturimizda Damas 1, Damas 2 har xil turlardan chiqarishga harakat qildik, egalaridan so'rashga harakat qildik, bozor oxiriga tushib, eng arzon, eng qulay narxdagi va yangi chiqqan Damaslar ham bor ichida Damas 1, Damas 2 holati, puli har xil turlariga chiqarishga harakat qildik. Shtob hamma o'zini holatdan kelib chiqib ola olishi uchun. Xo'p, ekraningizda dollar hamda rublni bugungi kundagi so'mga nisbatan kursini ko'rib turibsiz. Endi esa mana shu videoni tomosha qiling va keyingi dasturlarimizda qanaqa mashinalar, qanaqa dasturlar ko'proq sizga taqdim etishimizni video ostidagi izohga yozib qoldiring. Marhamat. Hurmatli YouTube tomoshabinlari, mana bugungi dasturimizning birinchi Damas 2001-yil chiqqan rangi qizil. Mana shu Damas ko'rib turganingizdek. Umumiy ko'rinishi Damasimizni mana qarab turibsiz, balonlarni holati yaxshi, yangi. Damas. Aka bu qancha yurgan? Bag Endi yurganda 2001-yil chiqqan, bular ko'rsatib hisoblab bo'lmaydi. Tushunali. Kraskasi qanaqa aka bo'libdi kraskasi? Kraskasi 5%. Kraskasi 5% qolgan tozami? Ichlariga o'tmagan-a? 5% endi qaytida bor uni. Yengil yosh bolalar chizgan aka. Ha, yosh bolalar chizgan yengil edi. Atak unaqa katta nima shikas yetmagan-a kraskasiga. Hop, orqa tarafdan ko'rsatamiz. Mana shu damas. Gaz ekan aka. 65 TL'ga temir gaz balon. Xo'p, nechi pul deyapsiz bu damasimizni? 40 million deyapti, kami bor. 40 million deyapsiz, kami bor, bozor bo'ldimi? Ha, 35 ga berganmiz. 35 ga bermadingiz-a? Nechi pul atrofida telefon qilishsiz? 36. 36 larga berib yuborarsa 35 u 5 gacha. Ha, telefon qila olar ekansizlar 35 u 5 ga ham berib yuborar ekanlar. Aka, telefon raqamingizni aytavering bo'lmasa. 93. 778 1982. Ismingiz nima? Bahrambek. Bahrambek aka, telefon qilib, bemalol mana shu qizil Damas ma'qul kelsa olishinglar. Hurmatli tomoshabinlar, yana qizil Damas, bunisi sal bardoviroq bo'lsa, bunisi och qizil rang ekan. 96-yil chiqqan ekan mana shu Damas. Hozir ko'rsatamiz. Damas ko'rinishi. Damaga probegini so'ramay qo'yaveringlar, yurgan. 96-yil yaxshigina yurgan. Endi hisob kitobi ham adashib ketilgan. Xo'p, mana shu Damas. Damas 1. Xo'p. Mashinamiz salonini ko'rib turibsiz mana. Speedometrlari, skorlari orqa tarafdan ko'rsatamiz. Aka, bu kraskasi qanaqa? 20%. 20% bor-a? Qaytida bor. Nargi tomonda, eshigidami? Eshigida, nargi tarafida. Bo'ldi aka, tushundim. Gaz-a bu yo benzin? Gaz-a. 65 TL temir gaz bor. Hamma damaslar bo'lgan kabi. Xo'p, aka, buni nechi pul deyapsiz? 33 million deyapsiz. 33 million kam bor-a? Bozor bo'ldimi? Endi chiqdinglar, hali bo'lmadi. Qanchalarga примерно nima qilib berasiz? To'g'rimiz. 30 lar, bo'ldi. 30 lar atrofida telefon qila olasizlar. Xo'p, bo'lmasa aka telefon raqamingizni aytavering. 94-lik. 307. 93-08. Variantga berasizlar, majdani bo'ldi. Xo'p. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Hurmatli do'stlar, mana bozor oxiriga tushib Damas narxlarini tanishtirib o'tyapmiz dehqonlardan. Egalaridan so'rab nima qilyapmiz? 2006-yil chiqqan Damas 1 oq rangli minusi. Xo'p. Aka, Damasimizning holati qanaqa? Etibetida kraskasi bor. Yurishlari yaxshimi? Motori hamma yo'g'i yaxshi. Probegini so'ramay qo'yaveringlar bular. Yo'q. Xo'p.
Shunday bo'lsa, mana spidometrlarni ko'rsatib qo'ya olamiz. Xo'p, yurishi yaxshi, garantiyali aka. Kraskasi etibetida, kapotda, krilovda bora. Balonlarning holati qanaqa aka? O'rtacha. O'rtacha holatda balonlari. Xo'p, mana salonni ko'rsatamiz. Mana shu damas saloni. Gaz aka bu? Gaz. Gaz orqa tarafdan bir ko'rsataylik, mana mashina qolmadi bag'da. Xo'p, mana orqa tarafdan. Xo'p, mana oqidanagan temir gaz balon, yaxshisi mana shu oqini nima bo'lsa olasizlar, bemalol. Temir gaz balon sifatli bo'ladi. Aka, bu nechi pul deyapsiz endi bu damasi? 35 million. 35 million so'm kam bora, bozor bo'ldimi? Ha. Qanchaga bermadingiz? 32 million. 32 millionga bermadingiz, ha? Xo'p, 32 500 larga bera olasizmi? 33 millionga bera olasiz, ha? Xo'p, aka, bo'ldi. Tushundingizmi? Bo'lmasa telefon raqamingizni aytavering. 93-lik. 409. 39. 39. 17. Ismingiz nima aka? Abdulla aka, telefon qilib, mana shu oq Damas'ni olishingizga 2006-yil chiqqan. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin. Damas bir narxlar bilan tanishtiruvchida davom etamiz. Navbatdagisi 2001-yil chiqqan aka. Xo'p, holat qanaqa aka mashinani? Yurishlari yaxshimi? Sharmanda qilmaydi, yurildi. Hammas joyi, rasxod kam. Xo'p. Aka, kraskasi qanaqa buni? 52-lik bo'lgan-a, demak, kraskasi. Qaytilarida bor. Narigi tarafida bor, bu tarafida hozir ko'rsatamiz. Mana. Xo'p. Salonini bo'lmasa ko'rsatamiz. Mana saloni. Spidometrlari, mana. Damasimiz ko'rinishi salafalar yezib chiroyli qilib nima qilib qo'yilgan. Damas yangi olib olsangiz uyga bilinadi, mana shunaqa nechim bo'lsa mana shunaqa qilib qo'yilgan. Minilgan bo'lsa hamda yangi olingan. Xo'p. Orqa tarafdan ko'rsatamiz. Mana Damas. Kraskasi 52-lik, gaz temir gaz balon 65-lik. Aka, buni nechi pul deyapsiz? 38 million. Kam bora? Bozor bo'ldimi? Yo'q, hali bo'lmadi. Hali bo'lmadi. Qanchalar atrofiga bera olasiz endi buni? Mo'njal qanaqa? 34 atrofida telefon qilishyapsiz, ha? Bo'ldi aka, bo'lmasa telefon raqamingizni aytasiz. 597. 38, 37, 90'lik ha? İsminiz ne? Tolibjon aka, telefon qilishingiz mumkin. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Hurmatli tomoshabinlar, biz esa davom etamiz. Navbatdagi Damasimiz 2000-yil chiqqan ha? 2000-yil chiqqan Damas 1, rangi oq. Kraskasi qanaqa aka buni? Etibetida 10% xolos. 10% xolos ha? Jiddiy shikast yetmagan ha? Yo'q, yo'q, shikasti buni. Shunaki chiziq-pizig'lar shunaqa hisoblagan. Xo'p, xo'p, tushundim aka. Xo'p, salonni ko'rsatamiz. Balonlarni ko'rib turibsiz. Mos korobka motorlar jilda. Xo'p, faqat minish kerak, yurishlari hamma joyi garantiya deyaptilar. Aka, mashinani ko'raveringlar, mana ko'rsatib qo'yasizlar. Ha, ko'rsatay bizga. Mayisini ko'ring, agar yuqi qilgan bo'lsa. Mana. Holatiga qarab ko'r. Mana, yangi ekan, ha? Holati zo'r emas. 2000 yil bo'lishiga qaramasdan temir gazli bo'lgan. Yurish 12. 52 ming yurish 12. Xo'p, bu nechi pul deyapsiz? Mayisini pul zarur uchun 37 deyapman. Pul zarur bo'lgani uchun 37 million kami bormi? Ha, kamisi beraman. Bozor bo'ldimi bu? Yo, bo'lib turibdi. Nechi pulga bermadingiz? Aytmayman. 10 kishi bor hatto. Bor, ha? Bo'ldi. Xo'p, bo'lmasa aka telefon raqamingizni ayting. Ha, 91-lik. 91-lik. 365. 365. 0238. 0238. Ismingiz nima? Yoqubjon Ahmedov. Yoqubjon Ahmedov. Akaga telefon qila olasizlar. Bo'ldi aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Mana nihoyat Damas 2 lar ham 7 kg. 2017-yil chiqqan oq rangli Damas 2 aka. Xo'p, holat qanaqa buni? Yangimi bu? Hamma joyi, hamma joyi yangi, garantiyali. Yurganini ko'rsatamiz hozir. 67 ming yo'l yuribdi, mana ko'rib turibsiz. Damas holati juda ham yangi. Damas 1 lardagi bular bir juda ham chiroyli ko'rinar ekan. Ichlari, sostayaniyalari, mana qarang, salonlariga o'ziga xos uslubda dizayn berilgan, mana ko'rib turibsiz. Aka, buni kraskasi qanaqa? Kraskasi toza. Toza, umuman yo'q. 100%. Bu birinchi mashina 100% bo'lgan.
Mana bo'pti, ko'rsharmiz. Mana orqa taraflardan. Xo'p, gazmi aka bu? Gaz. 65 TL temir gaz balon ekan-a. Xo'p, mana bu tarafdan ko'rinishi. Yangi Damas 2. Nech pildiyapsiz aka buni? 7.5 ming kam bor-a? Xo'p, bozor bo'ldim bu. Hali bo'lmadi, yangi chiqdi. Yangi mashina yangi chiqibdi. Yurgani hamma joyi zo'r, garantiyali. Rasxot yo'q mashinaga. Xo'p. Eskini ta'mirlaguncha yangi olib qo'ygan ham yaxshi. Xo'p, nechi bildiyapsiz? Telefon raqamingizni aytavering. 93. 93. 400. 22. Ismingiz nima aka? Musoxon. Musoxon aka, telefon qilib bemalol olishingiz mumkin. Rahmat aka. Xo'p, Damas 2. 2012-yil rangi oq aka. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi mashinada kichkina petno bor. Kichkina petnosi bor xolos, ha? Ha, petno kraskasi bor mashinada. Mana. Bo'ldi mana mashinada, demak, petno kraskasi bor, qolgan yerti toza. Toza. Bo'ldi. Xo'p, yurgani ko'rsatamiz, ha, endi demak. Yurgani 191 ming yo'l yuribdi masofa. Saloni yangi ekan, damasi yangi, holati zo'r. Zapaskalari ham tushmadi. Bo'ldi, orqasi ham mana. Orqasini ko'rib turibsiz, zapaska balonlari ham joyida. Motor, pator, hamma joyi zo'r, ha, rasxot yo'q. Jim. Moskarotga hammasi jim motor. Gaza bu. Gazi bor, ko'rsatamiz. Mana o'qidan ekan, yaxshisidan ekan temir gaz balon. Xo'p. Aka, buni nechi bilyapsiz? 6,5 ming so'mdan kelishtirib beramiz. 6,5 ming kami bor, kelishtirib beramiz. Bozor bo'ldimi aka? Bozor endi bozor bo'lyapti. Endi bozor bo'lyapti. Nechi pulga bermadingiz? 6 mingga beraman. 6 mingga bermay turibsiz-a? Bo'ldi aka, bo'lmasa telefon raqamingizni aytavering. Mana. 251 1077. Nechili? 252. 252 1077 da, nechili? 97. 97lik. Bo'ldi aka, rahmat, bozoringlar bersin. Damas 2 navbatdagi mashinamiz ham 2014-yil chiqqan, oq rangli aka. Oq rangli. Mana shu Damas umumiy ko'rinishi. Xo'p, mana polni Damaslar hammasini sizga tanishtirib o'tyapmiz. Har xil turlardan qilib. Xo'p aka, balonlarining holati qanaqa? Zo'r. Zo'r. Отвечаю деген балон, а? Болды аке, мана. Машинамыз ичи. Юрган жолун көрсөтөмүз. 150 миль жол жүргөн. Мана şu Damas. Хоп. Краскасы топ-тоза, а? Задний москоробкалар зор. Задний москоробкалар зор. Хуллас, бир сөз менен айтканда класс, а, машинаки. Хоп. Салонлары жаңы машина. 300 доллар тектометр беребиз. Болду, хоп. Мана арка тараптан көрүп турупсуз. Poli chexol hammasi yangi ekan aka. Mana salonlari. Отличный holatda. Kamchilik yo'qligi kamchilik ekan mashinada. Kamchilik yo'qligidan. Xo'p, nechi bilyapsiz aka buni? 7200 dollar kam etamiz. 7200 dollar kam bor-a? Bozor bo'ldimi? Bozor bo'ldi. Nechi pulga bermadingiz? Endi hali konkret so'rashmadi. Konkret so'rashmadi. A, bo'pti, xo'p, bo'lmasam aka telefon raqamingizni aytavering. 90li. 279 3876 3876 ismingiz nima? Zohidjon. Zohidjon aka, telefon qila olasiz. Aka, bu variantga ajdaniyaga barcha ajdaniyaga bermaymiz, naqdga berasiz-a? Xo'p aka, tushundim. Rahmat aka, bozoringizga bersin. Xo'p. Bugungi mashinalar ichidagi eng yangisi aka, 2018-19 aka, noyabr oyida chiqqan aka. Damas 2 mana shu oq rangi. Xo'p. Yangi bo'lsa, hamma joyi yangi, kraskalari toza. Yo'q, kraskalari yo'q. Bo'ldi, xo'p. Kimalarga kirgan joyi bordi, kraska praska yo'q, qaytarib chiqarib qo'yilgan. Kirgan joyi bordi, joyi bordi, prosta chiqarib qo'yilgan. Qaytarib chiqarib qo'yilgan. O'zasi sezilmasdi, lekin chesni bo'lish uchun aytib qo'yasiz. Bo'ldi aka, tushundim. Xo'p, bo'lmasam probegini ko'rsataylik, yangi bo'lsa ham bari ozgina yurgan-ku, to'g'rimi? 1200 aka. 1200 yurgan. Mana yangi mashina so'raganlarga mana qarshi oling. Xo'p, Damas salonlari ko'rib turibsiz mana. Orqa tarafdan ham ko'rsataylik. Gazmi aka bu, yangi aka? Hali o'rnamada. Salondan qanday chiqamiz, shunday turibdi. Salondan qanday chiqamiz, shunday turibdi. Hidi ham ketmagan. Hidi ham, o'zi bilinib turibdi, hidi ham ketmagan. Xo'p aka, buni nechi bildiyapsiz? Yangi mashinani.
8 ming ozgina kamitib beramiz, mashina lekin dehqonchilik, orasotlar emasmiz. Ha. Mashina dehqonchilik, realni o'zingizniki. Ha, realni xaridor bo'lsa, ozgina narxini tushirib beramiz. Ha, bo'ldi, tushundim. Bozor bo'ldimi? Nech bildingiz? 8 ming ozgina ekan. 8 ming ozgina ekan bor, xaridor ham turib bo'lib turibdi. Xaridor bo'lib turibdi. Hozir konkretni olamoqchi bo'lgan aka ham turibdi ekanlar, shayda ularni ko'rsatmaydilar. Xo'p, aka, buni bozor nech pul bo'lyapti hozir bu? Qancha bermayapsiz? Bozor 76 bo'ldi, bermadi. 76 bo'ldi, bermay turibsa, xudo xolasi undan tepasida telefon qilishsa berib yuborishingiz mumkin. Inshaalloh. Inshaalloh. Bo'ldi. Bo'lsa yana ham. Bo'ldi. Xo'p, ustamjon obunachilariga skidka ham bor. Aka. Xo'p, telefon raqamingizni aytavering bo'lmasa. 94lik. 94lik. 307. 307. 39. 39. 99. 99. Ismingiz nima? Sherzodbek. Sherzodbek aka telefon qilib bemalol olishingiz mumkin. Rahmat aka, bozoringiz. Voy Damas'ning gruzovoy varianti. Nechinchi yil chiqqan aka? 2018-yil. 2018-yil yangi ekan-da. Kraskasi qanaqa? Kraskasi yo'q, toppa-toza. Kraskasi toppa-toza. Bo'ldi. Holati zo'r, yurishlar, rasxod-pasxod yo'q-a? Xo'p, gruzovoy mashina. Xo'p, gaz balonlari bor. Demak, kilometrni ko'rsataylik buni ham. 38000. Gruzovoy mashina. Magnitofon 38000 bor. Magnitofon Pioneer. Mana tepalarda mana yo'lda ketayotganda zerikib qolmay ketish uchun mana Pioneer tozasidan mana o'rnatilgan a. Ayi, ko'rpachasi ham orqasi uxlayveradi. Ha, bo'ldi, hozir ko'rsatamiz. Balonlari ham yangi ekan, holati yaxshi. Ishlari ham nasib. Xullas, bir so'z bilan aytganda o'sha zo'r. Agar mana mandaqa gruzov bo'lmasa, egasi ham bor. Egasi ham bor, shofyori bilan-da. Shofyori bilan sotadi. Bo'ldi, xo'p. Opqoyish bo'ldi. Nech pul, nech pul? 8000 ga beramiz. 8000 ga berasizlar, ha? Bozor bo'ldimi aka? Bozor bo'ldi. Qanchaga bermadingiz? 7.5 ga bermadim. 7.5 ga bermadingiz, ha? Bo'ldi aka. Telefon raqamingizni berib yuborasizlar unda. 214 to'tdan. 214 to'tdan? Nechili? 90li. Bo'ldi aka, rahmat. Ismingiz nima? Bahodir akaga telefon qilib murojaat qilasizlar. Bo'ldi aka, rahmat. Bozoringiz. Pul topar mashinalari mana Damas Labo varianti. Damas Labo ni mana tepasida teni bor varianti ekanizlar. 2002-yil. 2013-yil chiqqan. Xo'p. Kraskasi qanaqa aka buni? Nech protsent deymiz? Yurgani ham bir ko'rsataylik. Zamonachi. Kalitni burasan bo'ldimi? Bitta burasan bo'ldi. Qaqa bura, tepaga ham pastga ham? Mana probegi 307653 km masofa. Joyga qo'yib qo'ying. Zamon yurgan. Xo'p, mashinaning saloni. Nechta tonna ko'taradi bu? Teni nimaga yaxshi bu? Ten o'rnatibsiz aka? Ha, u zavodchiga mash ten bilan chiqqan. Endi bo'ldi, xo'p, ten bilan chiqqan bo'ladi. Endi hali meva cheva ham to'shigani udobni, ha? Qurilish materiali ham to'shaveradi. Nechta tonna ko'taradi bu? Mana. Nechta tonna ko'taradi bu? O'zbekchasiga har qancha ko'taradi? O'zbekcha. 1 tonna ko'tara oladi, xullas. Yurmay qolguncha yura olasiz. Mashinani o'zi baqvatmi axir bo'lmasa? Temir gaz balon, ha? Nechtali? 65 talimi? 65 tali. Xo'p, aka, buni kraskasi qanaqa? Narxi nechi bilyapsiz? 8.5 ming. 8.5 ming kam bor, ha? Bozor bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Nechi pulga bermadingiz? 60. Ha, bo'ldi, bo'lmasam telefon raqamingizni ayting. 90li. 90li. 596. 596. 4565. 4565. Ismingiz nima aka? Abdulla aka, telefon qilib Damas Labo'ni bo'ldi, nima qila olasizlar? Bo'ldi aka, rahmat, bozoringiz.